Mana hamdoroni aziz, аллакай дар ҳаракати саховат ва кӯмак оғоз ёфт ва яке аз тадбиркорони ноҳия, ки Мадали Хуҷа Азаф мебошанд, имрӯз ба ҳамин иқдоми нек баромаданд ва ҳоло мо аз рафти корҳое, ки аз тарафи тадбиркор гирифта бурда мешавад, наворбардорӣ карда истодаем. Озид нашад дар бораи саховат гап занам. Ман акои Бадалхуҷа, медонем, ки шумо якчанд сол яке тадбиркорони ҳам номӣ, ҳам ноҳия бошед. Мана гуфтед, ки ба ташаббуси президента мо ҳаракати саховат кӯмак оғоз карда шуд. Ҳар як тадбиркор имрӯз бояд бо хоҳиши худаш ба оилаҳои камтамин кӯмак кунад. Нисбати он оилаҳое, ки дар мақоми ба кӯмаки иҷтимоӣ ниёз дошта мебошанд, ёрии худ расонад. Тақдими шумо чӣ хел шуд? Ташаббусатон чӣ хел шуд? Дар бораи ҳамин гап мезанем. Ташаббуси ман аз 2002 сол аслаш тадбиркории саркаги ман, Худо шукр. Саркова мана ба қарби як хоҳиша пешворад мана президентамо Гап занг, гап занг, давом кунед. Шавкат Миромонович ошно ки мана 2 сол дар нашинда бо худам бо мана, Худо шукр. Мана динанги селектор шуда дидам, оям тадбиркоро ҳама шуда, Худо шукр. Бо саховат кӯмак вояша пешгирӣ кардам. Моям адастамо меомагаш. Ҳамин ният кардам, ҳам 20 та, Худо холаса, коргара гирифтам. Онҳо масалан ҳамашон Россия мерафтанд, Россия нарафта мана ҳозир ин на фақат Ӯзбекистон, бутун дунёда мана ин касали коронавирус омагӣ. Ҳамин ёшоя, ҳамин шогирдома ҳамашон ман маслиҳат кард. Ман ҳам 20 каса кор кардам, вақтинча 3 моҳ ба гирифтам. Худо холаса ҳамаи гузаронда ҳам бошадам барои давлатамо, президентамо беҳад миннатдор мо. Мана ҳамин ҳеч ки ваяш интин накардам. Мо шукр кардан омада кор. Мо сӯхоҳо айниқса ҳамин чека, эн чека Ӯзбекистонда зиндагӣ ҳамақа мо эътибор аз тарафи президентамо, аз тарафи ҳоким, облҳокимамо, мана ҳамақа вайсо тадбиркорӣ. Мана ҳозир навро мана технологияҳо баромага, технологияи интернет, мана ваҳо кати мо се лозим бошад, мана вайка досиям. Ҳеч хел камчилика мо нест, Худо шукр. Соли мо сӯхоҳо монда, Худо шукр, мана яхола мегӯяд ту монда, Худо шукр, запас картошка, сабзи, пиёз, маҳсулоти озуқаворӣ, а? Озуқаворӣ ва камчилика мо худамо гурӯҳи деҳқонӣ, мана деҳқону касим. Ҳама мо ка якдигарамо ка аҳлика, лакин адаста мо меомада барои президентамо, барои ватанамо, барои Ӯзбекистонамо кам бошадам қадри имкон мана сарф кардам. Мана ба қарби мана ман интернета пеш надидам, акн язги вайша интернет дидам. Як мо нусхаи тадбиркори калон масалан 20 миллион доллар масалан хайрия кард. Албатта. Ман ҳаваҳои дида қадри имкон буда, манам худамо ҳар ки ҳолаш ба яраша. Албатта. Моям омида кардем. Мана моҳи шарафи Рамазон омада, албатта амали шумо. Моҳи шарафи Рамазона якум рӯзашон эҳсон сифаташанда моям акн ина ҳама гуфта наешад, мана касим адаст омагиша. Илоҳум якум бор юртамо тинч шавад, обод шавад. Ҳамин мо Худои аз тарафи Парвардигор, ҳамин президентамон, мана президентамон, ҳамчун президента Парвардигор мо додагишта шукр, илоҳум тани ҷонашон соғ шавад. То ҳамин дунё худани истам саломат шаванд. Mana Madalxo'ja aka, bizda hozir O'zbekistonda yashaydigan barcha aholi ko'rib turibdi. Mana butun dunyo bo'yicha o'zbek tilida ham bir og'iz shu tashabbus haqida fikrlaringiz. Avvalo assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun birinchi kun, mana Alloh taolo yetganimizga beadad shukr. O'zar Ramazon oyida turibmiz hammalaringga. Avvalambor ana joni sog'lik, uzoq umr, sihat, salomatlik tilayman. Avvalambor mana shu bizni quvlab qo'yayotgan, mana shu yurtda yashab, mana shu 304 million aholiga bosh turgan prezidentimiz Shavkat Miromonovichga behad minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shularning tashabbuslari bilan mana biz tadbirkorlarni quvvat-qo'llab shuncha qilishyapti, bizga shukr qilishimiz kerak. Avvalambor shukrona qilishimiz kerak. Mana Boshqa davlatlarda ham ko'ryapmiz. Mana qanchadan qancha boshqa davlatlardan, mana Rossiya, boshqa Turkiya, boshqa AQSh, boshqa davlatlardan mana o'z hamyurtlarimizni olib kelib, mana karantinga olib, shuncha больницаlarni qurib berishyaptilar. Shuncha nima oddiy o'ylashimiz kerakda, biz bitta oilani qancha nima qilamiz, biz 34 millionni ichida masalan necha ming odamni olib borib 3 mahal uni masalan ovqatini qilishi, ularga yana besplatный nima deydi, nimalarni qilib ko'rsatib, bu oson ish emas. Mana hozir prezident tashabbusi bilan ilgari surilgan o'sha saxovatli ko'mak harakati doirasida siz bitta nimani yaxshi ishni boshlabsiz. Ha, endi mani qo'limdan kelgani endi biz ham bunday qarab o'tirmaylik. Holimizga yarasha endi bizniki hali nima deydi? Tomchi, tomchi, tomchi daryo bo'ladi. Shunga hammamiz biz tadbirkorlar bir bo'laylik. Shukur qilaylik shuncha nimaga, hali bu nimalar ham o'tib ketadi, yana aholiga hamma qaytib ketishadi. Mana necha kishi endi so'rab keladi, aka yordam qiling, bu qiling, bu deydi. Biz bir yordam qilyapmiz qo'ldan. Mana 20 ta bola yoshlarni ishga oldingiz. Mana kelishib aka Rossiya yo'q hozir o'zlaricha mana uni bunday qilaylik, bunday qilib bizda so'x xalqi shunaqa nimaki vijdoni kuchlida, shunday bersangiz olmaydi. Albatta. Yo'q deydi, biz aka shuncha yordamimizga biz biror ishingiz bo'lsa qilaylik, mana bunday qilaylik, keyin mayli bizga shunga pul bering deb mana hammalari kelishib, ahil bo'lishib ish qilyapmiz. Ilohim bundan o'tib ketamiz, Xudo xolasa. Yurtdoshlarimizga bitta taklifim, hammamiz bir bo'laylik endi. Albatta. Hani shu birlik hamma nimada mana prezidentimizga shukrona qilishimiz kerak endi, borimizga ham, yo'g'imizga ham. Albatta. Hali eski ota-bobolarimiz shuncha nimalar boshlaridan o'tgan, bir-birdan uni 5 kishi, 6 kishi ichgan. Biz o'zbek musulmon xalqlari shunaqa bo'lishimiz kerak. Azaldan saxovatmand, azaldan saxovatparvar bo'lishimiz kerak, ehson bo'lish kerak. Hali Alloh taoloning ham nimalari bor-ku, bir berganga 10 beraman. 10 beradi, albatta, albatta. Shunga qancha bo'lsa qo'ldan kelib, shu berganiga ham shukr qilish kerak. Ba'zi internetlarda ham ko'ryapman. Ha, mana o'zi chirigan, mana uni beryapti, mana uni yuvib bermayapti, mana yerni tozalamayapti falan. Endi hammamiz o'zimizga endi men birovni yomonlash nima qilishim yo'q. Shukr qilishimiz kerak, shukrona qilishimiz kerak. Bu kunlar o'tib ketadi, Xudo xolasa. Hammamizga Alloh taolo ilohim bersin, tani jonlarimiz sog' bo'lsin. Ilohim shu prezidentimizni tani jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, dunyo turguncha tursinlar. Omad sizga aka. Rahmat.